Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlarni ozgina vaqtingizni olmoqchiman. Bolaligimda dadamda bitta oq kurtkasi bo'lardi. U kurtkani bir 10 yillar kiygan. Hamma qo'ni-qo'shnilarimiz, qarindoshlarimiz gapirardi. Olsang bo'lmaydimi, boshqa kurtka olsang bo'lmaydimi deb. Dadam yaxshi narsa olish kerak-da, yaxshi narsa olsa uzoq vaqt kiyib yuradi odam deb gapirib qo'yardilar ularga. Lekin bizaga o'sha birovdan kam bo'lmasin deb har mavsumda bitta kiyim berardi. Har mavsumda o'sha payt tushunmagan ekanmanki, shu bolalarim birovdan kam bo'lmasin, shu bolalarimga yaxshi kiyintiray, chiroyli yursin, tengqurlardan kam bo'lmasin deb o'zi bitta kurtkani 10 yil kiygan bo'lsa ham, bizaga har mavsumda yangi kiyim olib bergan ekan. Ayam bilan biz simichka sotardik bozorda. 20 yilga yaqin simichka sotganmiz. Kichkinagina 1 metrlik temir stolimiz bo'lardi. Unda simichka, zvachka, sigaret sotardik. Shunaqa paytlar bo'lardi. Yomg'ir yoqsa, ayam simichkani ustini salofan bilan yopardi-da, o'z yomg'irda turardi. Keyin abi payt qornimiz och qolsa, endi pulimiz yetmagan shekilli bir kosa sho'rva olardik. Ikkalamiz, ayam ikkalamiz bo'lib ichardik. Go'shtini menga berardi ham, suvini o'zlari ichardilar. Endi hammada bo'lgan maktab payti yaxshi ko'rgan qizi 9-sinfimgacha simichka sotganman. Simichka sotib o'tirgan paytim yaxshi ko'rgan qizim kelib simichka olardi. Ichimdan bir narsa uzilgandek bo'lardi. Qachondir bir kun mendan yuz o'girib ketishini bilardim ichimdan o'shanda ham. O'shanda ayam aytardi, "Bolam, sen xafa bo'lma, sen halol ish qilyapsan. Halol mehnat qilyapsan, o'g'irlik qilmayapsan, birovning haqqini yemayapsan" derdi. O'shanda o'zimga o'zim va'da berganman, hal xudo xolasi shunaqa yaxshi inson bo'lib, ota-onam xizmatini qilaman, rozi qilaman ota-onamni, yaxshi-yaxshi joylarga olib boraman deb o'zi hozir qilmoqchi bo'lgan sovg'amni yaqinda mashinamni almashtirganda, yo bo'lmasa Instagram 1 million obunachi bo'lganda qilmoqchi edim. Yaqinda dadam ozgina sog'liq bilan muammo bo'lib shifoxonaga tushib qoldilar. O'shanda tushunib yetdimki, mashina, Instagram, uy, yana qanaqadir bayramlar ota-onamni tirnog'iga ham arzimas ekan. O'sha uchun aytmoqchi bo'lgan gapim, ota-onalarga nima qilmoqchi bo'lsanglar, nima yaxshi gap gapirmoqchi bo'lsanglar, nima yaxshi kun ko'rsatmoqchi bo'lsanglar, hozir qilinglar. Keyin qilaman, vaqti kelsa qilaman. Siz qayerdan bilasiz vaqti kelganda balkim kech bo'lishi mumkin. Xullas, sog'amni hozir sizlar bilan birgalikda topshiraman. Ketdik. Mashq qilgan yaxshiliginglarni unutmayman. Mana shu 4 ta farzandni yaxshi yedirib, halol yedirib ishirganingizga rahmat. Men har doim ichimda turadi bu narsa, hech qachon men nima deydi, norozi qiladigan ish qilmayman. Men sizlarni qattiq yaxshi ko'raman. Har doim baxtingiz sog' bo'linglar va deydi. Yaqinda ham ozgina og'rib qoldim, men mashq o'zimni o'tgan, o'zim bildim. Sizlar men uchun har doim keraksizlar. Men sizlarni har doim yaxshi ko'raman. Har doim duo qilishda davom etinglar. Xullas aya dada Alloh chaqirdi. Endi farzandinglar Ka'bani oldi duo qilasizlar. Xudo xolasi sentabrda Makka tillog'i uchyapsizlar, ya? Rahmat ulug'lar. Rahmat. Sog' bo'l. Mening hoji dada, hoji ayalarim. Hech qachon kasal bo'lmaydi. Sizlar uchun hamma narsaga tayyor. Endi xudo xolasa. Mana sentyabr oyida maktab tillarga borasiz. Rahmat, rahmat. Sağ bo'ling. Yana endi nima deysiz? Hamma narsa sog' bo'ladimi? Yana.